Bugungi suhbatdoshlarimizning shunday bir qo'shig'i borki, ularning ismi bilan yonma-yon tilga olinadi. Bu taronalarning muvaffaqiyat qozongani bejiz emas. Har bir so'zi hayotdan olingan. Kliplardagi voqealar ham ijrochilarning hayotiga yaqin. Keling, hammasini bir boshdan eshitamiz. Har bir istagimning chorasini topgan. Nima bo'lgan ekan deshgandi, lekin shu holatdan chiqib keta olmay qolganman. Onajonim. Og'ir dardga chalinganimda ko'pincha onam bo'lganlar tepamda. Ona men keldim degin. Juda qo'rqoq bir ayol edim. Shundan keyin hamma qo'rquvlarim yo'qolib ketgan. Onam kasalman demang. Qarasam onam yoshlari o'tgani bilindi. Shu yuzlardagi ajinlar. Onajonim, onamman. Hech hammaga yoqmadi, lekin u mana dardim edi-da. Mashhurlarga ilk savolimiz onalari bilan bog'liq bolalik xotiralari haqida bo'ldi. Gado qildi bu hijron. Yo'limni to'sar davom. Yengmasin desang armon. Ona men keldim degin. Men kichkina farzand bo'lganman, juda. Endi erkatoy. Hozir o'zimni men erkatoy emasman deyman, lekin opam bilan oramiz 8 yosh. Opam vaqtli turmushga chiqqanlar nima deydi? Opamdan tez, ya'ni ayrilib qolganim uchun men onamni juda ham ko'p qiynaganman. Faqat mana shu qo'llarini ushlab olardim. Onam lekin shu 4 farzandmiz, 2 akam, bitta opam borlar. Endi qishloq sharoitida aytgan ovqatimni tayyorlab berardilar. Shu tandirdagi issiq nonlar deysizmi, mantilarni bir tarelkada yerdim. Hozir 2 dona ko'plik qiladi. O'sha issiq somsalar maktab yaqin edi. Kelardimda onam tandirda somsalar qilsalar, hamma juda yaxshi ko'rardim. Bir idish tovoqqa solib maktabga ketardim yoki o'sha qaymoqni olib nonga o'sha suvni ichiga botirib, oh. Juda go'zal kunlar. Mana onamlar novoychilik bilan shug'ullanganlar. O'sha paytlarda nonlar yopardilar, men nonlarni olib borib sotib kelardim. Har doim shu onamlarga ko'rib yuragim achirdi. Agardaki Alloh menga shunaqangi bir rizq berginki, shunaqangi bir kasb ber qotdi bo'lganimda, shu onamning duolarini oling. Orzu havosla bilan, niyatla bilan katta bo'lganmiz. 9 ta o'g'il, 1 qiz. O'zi 10 ta o'g'il, 1 qiz bo'lganmiz, bittamiz chaqaloqligida vafot etganlar, eng katta o'g'amiz. Keyin opam tug'ilganlar, keyin ketma-ketin o'g'illar tug'ilganmiz. Men 7-chi farzandman oilada. Har gal ota hovlimni sog'inganimda shu narsani eslayman. Onam shunday ro'mol o'rab olib, chiroyli uyda kiyadigan chiroyli o'zbek kiyimlarini kiyib olib, hovlilarga suv sepilgan bo'lar. Mana bolaligimni shunaqa eslayman men. So'rilarimiz bo'lgan, daraxtlarimiz, keyin kuvida sariyoq qilardilar. Ertalab har doim bizidan ham voqli turib qiladigan ishlar sigirlarni sog'ib, o'sha kuvni aylantirib o'sha fayz hech ham esimdan chiqmaydi. Onam jurnalist bo'lganlar, hozir nafaqadalar. Hurriyat degan gazeta bor. Vatan, O'zbekiston ovozimi deykin, adashmasam shuni unda ham ishlaganlar va oxirida Gulxan degan bolalar jurnali bor. Bolajonlar jurnalidan tugatganlar onajonim. Ya'ni nafaqaga chiqqanlar. Onam allalar esimda bor, chunki katta yoshga yetganimizda ham, alla eshitmaydigan yoshga yetganimizda ham onam aytib berardilar allalarini. Juda ham yaxshi ko'rib eshitardim. Shuning uchun o'zimda ham orzu bor edi. Bola farzandli bo'lsam, mayli, ota tarafidan alla aytib beraman onam allalarim, chunki juda go'zal ijro qiladilar. Alloh tarafidan yuqtirilgan ovozlari bor. Qo'shiq sohasida ham onam birinchi ustozim desam adashmayman. Dunyo bevafo derdilar, aytganlar rost bo'ldi. Boshimdan tosh yog'dirdilar, bonani yo'lim tor bo'ldi. Shu yoshligimizda esimda bor. Bizani xonadonda ko'p ustoz san'atkorlar qo'shiqlari, o'sha plastinkalari bo'lardi. Shuni ko'p qo'yib qo'yib, uy ishlarini qilardilar-da. Shuni esimda bor. Onamizga qarashardik. O'sha Ortiq Otajonov, Bobo Murod Hamdamov, Sherali Jo'rayev, G'ulomjon Yoqubov, Olmaxon G'ayitova. O'sha paytdagi san'atkorlarning lentalarini qo'yib qo'yishar ekan, ishlashar ekan uyda. Shularni guvohi bo'lganman. Onam o'zi san'atni yaxshi ko'radilar, sevadilar va tushunadilar san'atni. Har bir so'zlarni ham mag'zini yaxshi chaqib qo'yadilar ekan. Onam bilan juda ko'p talashardik. Qanaqa ma'noda? So'z ma'nosida. Kichkina edim.
Misol uchun bitta qo'shiq bor. Xo'ja guruhi Izzatali Ibrohimov ustozimizni. Tong yulduzi ochilgandek yog'du taraldi degan so'zlari bor. Eslayman, 4-sinf bitirgan paytimda Glernomadagi musiqa akademik litseyda o'qiganman. Shu qo'shig'i aytib yurardim. Bitiruv kechasida tasvirga olib qo'ygan ekanlar. Hozir ham ko'rsak kulib o'tiramiz. Onam bilan talashgan joyim bor. Bolam tong yulduzi bo'ladi, ong yulduzi bo'lmaydi desalar, yo'q, ong yulduzi deb aytgan talashgan. Shunaqa qaysarligim bor edi. Kulardilar, ataylab talashardilar ham. Endi bilaman bu narsani. Shunaqa. Dar xiyobon aynamoqda. Xirmani guldar girib, har firoyi beg'uborat, changi xok istar girib. Har bir chiqishimdan oldim. Keyin chiqib bo'lganimdan keyin qo'ng'iroq qilaman qo'rqib. Onajon, bugun labing ko'p qizil bo'pti-da. Keyin sochingni aytdim-ku, sariqqa bo'yaman. Ha, xo'p. Yana nima qilay? Bu ko'ylaging bo'lmapti-da. Milliy kiy, milliy libos. Keyin sochlaringni yig'ishtirib yurgin. Qizil pambada qo'yma. Ko'zingni ko'p qora qilma. Shunaqa ko'p tanbeh beradilar-da. Onajon, endi har xil imijda bo'lib tursam yaxshi-ku desam, qilma. Endi sahnaga chiqishdan oldin video yozib qilamiz, o'zlari ham o'rgatib qo'yganman. Shunday ko'rishlar bilan yana qizil pomadami? Lekin doim maslahatlashib turaman. Milliy liboslar, shu milliy mumtoz maqom musiqamizga bo'lgan muhabbatlari juda ham kuchli. O'zlari ham chunki yoshliklarida o'sha xirgoyi qilib turib, o'zlarining ham orzulari bo'lgan, lekin san'at sohasida endi u paytda bilasiz. Lekin onam doim mana shu Buxoro san'at bilim yurtida o'qiganimda qo'limdan yetaklab, doim yonimda bo'lganlar. Endi hozirgi kunda aytadilarki, endi shu sog'ligim ko'tarmaydi, bolam. O'sha paytda lekin har bir shu Buxoroda bo'lgan konkurslar u paytda juda ham ko'p bo'lardi. O'zbekiston vatanim manim, televideniyadagi syomkalar hammasiga onam bilan birga borardim. Yuragimda bir so'z yotar seni o'ylab. Bilarmisan, go'zal yorim, bilarmisan? Birinchi sahnaga chiqqanimda, shu birinchi bo'lib shu estrada qo'shiqchilik ko'rik tanlovi Botir Zokirov nomi bilan bag'ishlangan estrada qo'shiqchilik ko'rik tanlovi bo'lganda, men birinchi bo'lib shu arabcha tangoni ijro etganman-da Botir aka ashlilar. O'shanda menga arabcha qo'yni tikib berganlar o'zlari, shu arabcha kiyinib chiqishim kerak bo'lgan. O'shanda boshqa qatta olamiz u payt. Пожалуйста, встречайте Абдулла Курбанов. Zahratan isuali Roy tufak isuali Ab fatihalarını berib sahnaga chiqarganlar. Onam juda mehnatkash ayollar. Hozir ham mana 80ga borib qoldilar, 76ga kirdilar. Hozir ham tinmaydilar. Hozir ham o'zlarini kelinlar deb his qilarlar. Uni endi faqat sizni hozir duo qilib o'tiradigan paytingiz. Bizani rohatimizni ko'radigan paytingiz deb biz paypaslik yuramiz. Ey qaro qaro qoshlarga usma surib, sumbul sumbul sochlar jamalakli urib, qoshini qaro o'ziga usma qo'yib, ko'zlari go'yoki yoxu surma qo'yib. Kichkina bola edi, 4 yoshmidik, 5 yoshmidik. Sora Toshmatova degan xolam borlar, tutingan xolam, onamni yaqin singillar. Butorchi qizlar ansamblini bilasiz-ku, o'sha yerda birga faoliyat yuritishgan bir paytlar. Onam doirachalaganlar, ya'ni qiziqqanlar san'at sohasiga. Biz mehmonga borganmiz Sora Toshmatovani uylariga. Ular chiqib ketishgan. Inson shunaqa insonki, o'zini musiqiy asbobini hech kimga ishonmaydi, instrumentini bekitib qo'ygan ekanlar. Jiyanlar bilan birga qolganmiz. Suhrob bo'lsa kerak ismlari ham, ismlari esimda bor taxminan. Ular doirani olganlar, men o'sha skripkani g'ichchini qidirib topganman, pastdan ochganmiz. Onam mana rubob to'garagiga olib borganlar. 1-sinfda o'qib yurgan vaqtimda shu rubob to'garagida men dars olganman 7 yil mobaynida. Endi hamma nima deydi? Hamma bolalar kabi men ham yoshligimda sho'x bo'lganman. Bizni endi ko'chamizdan sport velosipedida sportsmenlar o'tishardi. Shularni yo'lini to'sganman rubobim bilan. Shuni eslayman. Rubobim bilan shularni yo'lini to'sganman, yosh bolaman. Keyin qaytib kelganda qo'limdan rubobim olib ketib yuborgan. U paytida hozirgi Chorsu mehmonxonasi o'sha paytda yanglishmasam Moskva mehmonxonasi bo'larmidi.
shotdan borib olib ketasan degan. Yosh bo'ldilar, jamnaqa o'tirgan bo'lganmiz. Chalib o'zimizcha kirib qolishgan ular. Voy, endi shirin bola bo'ladi, kichkina bola chalayotganda, o'ynayotganda. Yaxshi ko'rib ketishganda. Yoqdimi senga deganlar? Ha, yoqdi, kichkina bola edi. Bo'ldi, o'sha narsa turtki bo'lgan, Gleo nomidagi musiqa akademiyasi edi. G'itchak, ananaviy kiyim o'tganman. Xalq cho'g'ullari bo'limida 9 yil o'qidim, tahsil oldim. Shu menga bir og'iz ha yoqdi degan gapim turtki bo'lgan. Keyin kelganman uyga rubobsiz, onam ko'rganlar ruboping qand deganlar. Onam shunaqa shunaqa bo'ldi desam, voy bolaye deganlarda, keyin shu bilan onam meni qo'limdan ushlab, shu Chorsu mehmonxonasiga, hozirgi mehmonxonaga olib borib, rubobim rasa qidirganmiz, xullas topa olmaganmiz. Keyin boshqa rubob olib berganlar. Yana u yangi rubobni xullas bir marta ariqda qor yog'ganda bilsangiz, suv yaxlab qoladi-yu. Shu rubob teskarisi yiqtirib o'sha yaxshisindirganman. Endi onam shunaqa voqealar bo'lib turishiga qaramasdan o'sha san'atga kirishimga ko'p dalda bo'lganlar. Oxirgacha bitqizasan shu to'garaylar deb. Shu to'garayni ham eson-omon bitqizib olganmi? Malika Ravshan va bolalik yillarini eslar ekan hayotidagi eng og'ir damlar haqida gapirib o'tdi. Adamlar rahmatli 27 yoshlarida hayotdan o'tganlar, oxiratlari obod bo'lsin. U paytda akam 5 yosh bo'lganlar, men 4 yosh bo'lganman. Akam bilan oramiz 1 yoshda. Keyin akam 19 yoshga to'lganlarida akam ham o'tib qoldilar. Eng og'ir yillarimiz ham o'sha yillar. U yillarni to'g'risi hayotimda naqa hech bir insonga uni men ravo ko'rmayman. Bilasizmi? Agar inson shokka tushib qolsa, hatto yig'lolmaydigan bo'lib qolar ekan. O'sha maqs qilmaganman shu narsalarni de oxir akamni olib chiqib ketishayotganda baqirib yorganman. O'sha paytda hali ham tirilar, yotibdi deb his qilganman de, ko'rganman. Ko'z oldimda qolib ketganlar, komada yotganlarda ham reanimatsiyaviy oynani u yog'idan bu yog'idan bitta ko'rsak deb onam bilan rosa aloqa yomon holatga tushib qolganmiz. Esingizda bo'lsa, Sevimli kanalda Sevimli yulduz ko'rsatuvida Yulduz Usmonovani ijodiga bag'ishlangan ko'rsatuvda xasta bo'lma qo'shig'ida rosa yig'lab yorganman-da. Bilasizmi, ko'pchilik shuni har xil tushungan-da, lekin men shu akamni eslab rosa yig'laganman. Nimaga? Shu biz olib qola olmaganmiz-da. Ojiz banda, ojiz. O'shanda hamma nima bo'lgan ekan? Nima bo'lgan ekan deyishgandi, lekin shu holatdan chiqib keta olmay qolganman. Bizada o'sha yillari, o'shanaqa kunlarni men hech kimga ravo ko'rmayman. Hech kimga, hech bir inson jigarim deb, hech bir inson bolam deb kuymasin hech qachon. Lekin bir xil insonlardan xafa bo'lgan paytda men bo'lgan, o'sha ko'rsatuvdan keyin voy, o'zini chiqib yig'lab piar qilib reklama qilyapti deganda yuragimga juda qattiq tegdi. O'shandan keyin yig'lamaslikka harakat qiladigan bo'lib qolganman-da. Suhbat davomida xonanda Yulduz Turdiyeva qaynona onasini esga oldi va ko'zlari yoshlandi. Qaynonam yosh vafot etganlar. 51 yoshda. Juda mehribon, pazanda, juda ham yaxshi qaynona. Oyjonim, bizda Buxoroda oyjon deydi. Men kelin bo'lib tushgandan keyin Mehroj katta o'g'lim 2 yosh edi. Kasallik bilan vafot etganlar. Ishonsangiz, turmush o'rtog'im yig'lamagan kuni yo'q. Chunki vafot etganlarda ular armiyada. Sal kechroq xizmat safarini o'taganlar. Keyin majbur bo'ldik turmush o'rtog'imga aytishga, majbur bo'ldik. Siz uyga keling, o'sha xizmat safardagilarga ham iltimos qildik rahbariyatiga. Nima gap, tinchlikmi? Yo, uyga keling, qaynanam so'rayaptilar. O'shanda qo'rqmaydiganmanda qanaqadir kuch shunaqa paydo bo'ldi. Juda qo'rqoq bir ayol edim. Shundan keyin hamma qo'rquvlarim yo'qolib ketgan. Bemor bo'lsa agar uzat, titroq basar tanamni. Robbim ayla ehtiyot, xasta qilma onamni. Ularsiz yashash og'ir, tingla bir bor nolamni. O'tinaman ey Tangrim,
xasta qilma onam onajonim onam man. Biz ayniqsa o'g'il bola farzand har doim ham tuyg'umizni bildirolmaymiz. Ko'pincha kechasi uyga qaytayotganda nimadan menga turtki bo'lardiki, oyoqlari og'rib qoladi yoki qo'llari og'rib bo'ladi-ku hammada. O'sha ertalab chiqib ketayotganda shu narsani eshitsam, onam oldiga shoshardim, chunki onam o'zlari uyda bo'lardilar-da. Ko'pincha mana sen ham turmushga chiqib ketgandan keyin men hali uylanmagan edim. Onam o'ylab tezroq uyga shoshardim va ba'zi payt ko'zimda yosh bilan qaytardim, xavotir olardim onamdan. Chunki otam rahmatlik 10 yoshimlardami, 10 yoshlar atrofidaligimda kasal bo'lganlar. Ya'ni qandli diabet kasalligi bor. Qo'l oyoqlari hammasi joyida edi. Ish qilishga harakat qilardim, lekin qabul qilishmasdi. Va to'shakka mixlanganlar umrlarining oxirgi yillarida onam o'zlari majbur bo'lganlar, ham ona ham ota bo'lishga. Endi u majoziy ma'noda aytaman, u narsani. Bir shoir ham yozgandi onam uchun she'r, hali u she'rni qo'shiq qilmadim. Har bir istagimning chorasin topgan, menga tosh otganga jonini otgan. Dard cheksam yonimda mo'ltirab yotgan, bu mening onam, bu mening onam. Bir-birimizga juda qattiq suyanib qolganmiz. Keyin onam o'tda uyda hamma narsa eslatavorganda, akamlarni hamma narsa eslatavorgandan o'sha uydagi hamma narsani hammaga tarqatib yuborganlar. O'qishga o'qiyotgan paytim edi, ikkinchi kurs paytim edi. O'zim bilan Toshkentga olib kelib qo'yganman. Yotoqxonada men bilan birga bitta xonada yashaganlar. Birinchi kvartira olganlarda Chorsuda men uyalmayman bu narsalarni aytib berishdan. Olma sotganlar. Keyin suzma sotganlar, xolam bilan birga nima chalg'ish uchun xolam ham birga kelganlarda shu telba bo'lib qolganlarda, chunki o'qishdan chiqib onam onlariga borardim. Olmasa dardlanaqadi. Keyin o'sha kechqurun savdo qilsalar kelib o'qishimda yotoqxonada yashaganman. Qizlarimizga oshli damlab berardilar. Shuni shunaqa qilib sekin-sekin chalg'iganlar. Yotoqxonada hamma necha har xil kursda o'qiydiganlar, har xil fakultetdagi qizlar edi. Onamni hamma biladi. Agar shu ko'rsatuvda ular o'sha paytda o'sha yotoqxonada turgan qizlar bo'lsa, hozir ular eslashadi. Bilishadi. Rosa shirin vaqt qilib berardilar, onamni kutishardi. Yulduz Turdiyeva nima uchun o'zini ayblaydi? Abdulla Qurbonov hayotidagi qaysi sinovdan so'ng onasiga atab qo'shiq yozgan? Muzaffar Abdazimov onasidan nega kechirim so'radi? Bu savollarga dasturimiz davomida javob topasiz. Hozir suhbatdoshlarimizning o'zlari onalar haqidagi qaysi qo'shiqlarni e'tirof etishlarini bilib olamiz. Ko'p. Shiral Jo'rayev ona haqidagi qo'shiqlari. Onaginam Darul Amon kunlar keldi shu qo'shiqlari. Ilhomjon Farmonov qo'shiqlari. Onajoning rozi qil. Onaginam Darul Amon kunlar keldi shafaqlari ol. Bu kunlarga yetganlar bor, yetmaganlar bor. Endi bundan buyog'iga bundoq qarasak, Malika Ravshanovani ona qo'shiqlari juda ham yoqardi. Ko'p tadbirlarda ko'p uchrashganimizda kelib ijro qilsalar, qanaqadir havas ko'zi bilan qarardik-da. O'zi hayotda inson havas ko'zi bilan qarash kerak ekan-da insonlarga. Havas qilsangiz sizga ham beriladi. Men Nasiba Abdullayevman masalan. Azizim onam. O'shani eshitib katta bo'lganmiz. Azizim onam. Azizim onam. Yulduz Usmonovani ashulalari bor. Onalar haqida, ayollar haqida juda ham ko'p qo'shiqlari bor. Keyin Ozodbek Nazarbekovni. Sochlari oq, xasta bo'lsa ham orangizda onam bo'lsaydi armonda. Yarim ko'nglim qani to'lsaydi, go'dak qalbim didor qumsaydi. Sochlari oq, xasta bo'lsa ham onam bo'lsaydi. Yoqadigan qo'shiqlardan Abdulla Qurbonov qo'shiqlari yoqadi. Hit darajasiga yetadiku, o'sha davrning o'zini hiti bo'lganda. Undan oldin menimcha Ilhom aka qo'shiqlari.
onajoning rozi qildi. Juda go'zal bo'lgan. Butun O'zbekistonni yig'latgan qo'qish. Bo'lay desan jannating, Parvardigor hurmating, Muhammadning ummati, onajoning rozi qildi. Endi men o'zim Nasiba opani, Abdullayevani azizim onamni yaxshi ko'rib eshitaman. Har doim masalan bir qo'shiqlar bor, miyangizga tegib ketadi. Bir ko'p qo'shiqlar bor, o'lmas qo'shiqlar. Endi ular har doim eshitgan saringiz ko'nglingiz xush bo'ladi, bag'ringizga bir qanaqadir yengillik beradi. Keyin G'iyos Akaboytayev onam yig'lar onam, Yulduz opani ona jonim degan ashlalarini. Onamning dardiga shifo so'radim. Yuzimdan ko'zim yoshin sidir. Onamning dardiga shifo so'radim. Juda ham ko'p ijodkorlarni albatta ustozlarda ayniqsa shu ona mavzusidagi qo'shiqlar juda ham dardli kuylangan. Lekin bir qo'shiq juda ham menga bir boshqacha bir o'rin egallagan Olmas Allabergenov. Juda ham go'zal ijodkor. Yomg'ir bo'lib yig'lar onam, istiroblardan dodlasam. Etay to'lmoqda paymonam, onam rumolim hidlasam. Yomg'ir bo'lib yig'lar onam, istiroblardan dodlasam. Netay to'lmoqda paymonam, onam rumolim hidlasam. Har bir qo'shiqning o'z tarixi bor. Xo'sh, mashhurlarning onalariga atalgan taronalari yaratilishiga qanday voqealar sabab bo'lgan? Avtohalokatga uchraganman yo'lda endi shu mashinada. O'shanda og'ir dardga chalinganimda meni tepamda menga hamdard bo'lgan, menga Allohdan marham so'rab turgan, Allohdan menga shifo so'rab turgan ko'pincha onam bo'lganlar tepamda. O'shaning uchun shu onajonimga bag'ishlab yozganman bu qo'shig'imni, lekin aksariyat barcha onalarga deb ijro qilaman. 2017 yilida, chunki 2016 yilda 3-chi farzandimni dunyoga keltirganimda o'sha paytda onamni ozgina xastalanganini bilib qolganmizdi. Yo'q, Xudoga shukur, analizlar javob yaxshi chiqib, yaxshilikka bo'lib ketgan, lekin o'sha paytda men onamga biron marta ham bir qo'shiq kuylab bermanman, biron marta ham bir onamga atab aytish niyatim bor edi. Faqat shu men onamga qo'shiq aytsam, niyatga bog'liq ekanda qo'shiqlarni ichida yo'q bo'lib ketish kerak emas, chunki onam juda ham ko'p qiyinchilik ko'rdilar, juda ham ko'p bu hayotda sinovlarga uchradilar. Shu qo'shiqni har eshitganlarida onamga taskin beradigan qo'shiq aytishim kerak degan niyatim bo'lardi. Oradan yillar o'tdi. Ijodim pasaydi, juda ham past bo'ldi. Past darajagacha bordi. Hattoki odamlar unutib ham qo'ydi. Va o'shanda bir Navruzbek Arzuqulov degan do'stimiz bor edilar, bastakor. 5-6 tamikin qo'shiq tashadi. Ikkitasini tanlab oldim. Bittasi hali chiqmagan. Ularning bittasi onajonim degan qo'shig'i. Xasta qilma onamni. Chunki haqiqatdan yuragimdan joy oldi. Bu qo'shiq hammaga yoqmadi. Men atrofdagilarga eshitib ko'rasiz-ku baribir. Bilmadim, oddiy qo'shiq, lekin u meni dardim edi. Mualliflik qo'shiqlarim ko'pchilikdan tanbeh eshitaverib, ular sababchi bo'ldi men estrada, milliy estrada yo'nalishiga bexosdan o'zim xohlamagan holda kirib ketdim. Ba'zan o'zimni o'zim qo'yman, pul uchun shu yo'nalishga kirib ketdim. Men chunki o'zimga aytardimki, o'sha yosh bo'la turib, ancha davlatlarga borib, festivallarda ishtirok etib, faqat o'zbek san'atini orzularim, shu niyatim dunyoga tanitish. O'zbekiston Ozarbayjon markaziga rahmat, bizim mavriket. Hali ham davom etmoqda, lekin baribir milliy estrada ko'proq kuylaganim uchun baribir maqomlarimiz yodimdan chiqib qolyapti. Qancha ko'p kuylansa, qancha mehnat qilsa, u turadi.
Şuçun mende keçirak muhaliflik koşukları payda buldu. Ana canım, siz mihribanım. Ana canım, siz şüzevanım. Bu neyse derttaşım. Nedir berdaşım, ana canım. Bir gün Babur Baba Murat şairimiz bile güreşip kaldık. Babur'a dedim, ben de dedim yüreğimde bir söz yatadı, şunu koşuk kılışımız gereği. Ne mi söz dediler? Başımda iş düşkeni de, ahmet kuşu uçkeni de, dostu yağır hem keçkeni de, panah bulgen ona canım. Dip itkenimde, o zizde turup, o içizde şu ona geldiğin şehir. O zizdeyken ki tayyardım, yani yağınıyım it. Tekrarlap kaytarıp itkenimde, şimdi babi şairliyim, cüdeyim. Söz gibi cüdeye bana kabul işaret değil, hatıraları bir pasta miyelerde kaladı. Hammasını toğullab, oradan bir gün götüp babreken telefon kıldılar. Abdullah, hani onun hakkındaki şiiri isteyiyor, görüşüp biremiz dedi. Haliki alıp şunda okusam, hamma sözde şimdi toğullab, cay cayı toğulla geldi, cay cayı koy geldi. Şu onamge bağışlab itilişi, yaralışı şu babreken bile hem cehetliydi, meslekatlaşıp bu koşuğunu yaratken bize. Ona canım, onam var, mihribanım canım var. Ona canım, onam bana, mihribanım canım var. Vatanın kongil artağı, canı canım, onam bana. Oradan 2 yıl, 3 yıl öttü şu koşuk telefonumda yattı, ahça vaxt. İcra akıp gördüm, aranjirovka kıldırıp gördük, musiki saykal verdik. Yokmadı, yine başka kattan kıldık. Bir iki tip yürüdüm. Onamdan başka hamme işte tanışlarım. Toyum günü niyet kıldım, şu koşuk icra kıldım onam için. Cüdeyen kursam buldular, cüde zor kütü aldılar. Ve toyumda icra kıyanımdan ki yine yani bir yıl vaxt öttü yine oradan. Şu onamın duası bile şu koşuk çıkardım. Uzun kütmeken neticeyi yege böldü. Yani sebepçi bok kaldı şu koşuk. Onlar hani kumundan joy oldu. Belki içinde yalganı bulmaganı üçündür. Çünkü bu kop derecede pulüşleş için kılıngan koşuqmazdı. Baba umid kılasız kurtarılışken. Lekin şunu anam gelindim de etken koşuqamadı. Anam keselmen demek, balam keselmen demek, hali yaman men demek, edab olamen. Canı cehanım minin, gülü reyhanım minin. Solup bari emmen demen, tamam bulamen. Onam bir gün, şimdi yakın turamız, uyumuz yakın. Hakem bile yaşaşadı. Kupınca onam aldılar çıkıp, ben küçük iki tuğumun yakışı mısınız, kemçilik izliyor mu? Hem Özbek ferzentleri gibi. Kemçilik izliyor mu, yakışı oturuş mu, sağlığınızı yakışı mıdır? Sonra çıkıp yeter, dua alıp çıkıp yetemiz. Koçada az yine piyada yürüdüler de o şekizlere. Koçada çıktınız mı, piyada yürüdünüz mü? Desem, yok bugün yürü olmadı, mezem bulmadı dediler. Hani mi bu oldu, tinçliyim desem. Şu az yine yüreğim bez oda kıldı dediler. Hiç onamızı yüzlerge karab, durma gene kendimize de ya. Yani, belki yaşayan izlerken kub, ona kadar etibar vermeyiz, başka narsala da etibar kılasın. Karasam onam yaşları ötkeni bilindi, şu yüzlerdeki acille. Koşuk dırıslığa hatam ve şer yaz verdiler. Biz musikaya salıp birinci kufleti tayyarıydı. Nakaratı bile. Uşu günü yok, op gelip onamge şu birinci kufletini eşittirgen ben. Onun için bana şu sizge şu koşuğunu icra kılaman. Daha halese eşitip görün ki. Hal tozalanmagan, saf uzun mu avazım, uşu zapisim halem duradı uzunda. Şu bir kufletini ertelep geçe kayta eşitip yığılıp çıkan. Gapırma geldi, lekin gapırma geldi. Kucağılıp rahmet et geldi. Kaçan biterdi kuşağıdı geldi de. O da halesi bitiremedi. Bitirgenmen. Keyin tolu halette, özlerini tolgen kullarıge sürpriz kılıp, internet yakında koydum, o şahane eslap.
shunaqa yig'laganda birinchi surpriz onamga bo'lgan. Ozod Beknazarbekov qo'ng'iroq qildi. Yulduz bitta qo'shiq bor. Shunda seni ko'ryapman. Dilshod Ahmadshoh musiqasi, Munavvar Usmonova, sevimli shoiramiz. Yugurib bordim. Keyin ostaga bir eshitdi, bir eshitgan. Manda endi ona qo'shiqlar juda ham ko'p. Yuragi jiz etdi. Juda yoqdi. Buni eshitgan. Qachon tayyor bo'lasan, shu paytda yozamiz. Aranjirovka boshqa bo'ldi, eshitib yurdim. Lekin studiyada kirganingda albatta o'zim bo'lishim kerak dedilar. Mashinada ketib, shu musiqani eshitib ketib, o'zi bir ilohiy kelib qoldi shu narsa. Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, holi yomonman demang, ado bo'laman degan to'r qator so'zlari bilan, ohanglari bilan shu quloqimda yangirayapti. Qulog'imga kiryapti, men bu yoqdan ijro qilyapman. Adashmasam soat 2-3lar atrofi edi. Yozishni boshladik. Nolalarga yoshlar o'ch bo'ladi. Bolam kelsang, qay mahal, ko'zim yo'ling, baqirib endi his qilish, unaqa endi imkon aytayapman. Keyin chiqamdan-keyin o'zi onangni sog'inib turasanmi? Debdilar. Nima qilyapsan kirib? O'zingni bosib ol. Nima baqir chaqir? Onangni esla, deyaptilar. Keyin aytaplarki, men shu so'nggi qator, so'nggi joydami orangizda onam bo'lsaydi. Shu qo'shiqni yozganimda bilasanmi? Hum-hum yig'lab ijro qilganman. O'sha studiyada. Endi tasavvur qilgin, onang bilan bo'lgan voqealarni o'yla. Endi hammasini shunaqa o'sha nimaga kirdim, studiyaga. Yig'lab aytayapman. Hattoki mana shu jag'larim shunaqa og'riq bo'lyapti, kechki 2 biz qo'shiqni yozyapmiz. Ona men keldim degan 2 gacha. Keyin qo'shiq tayyor bo'ldi, Dilmurod Matkarimov ovoz operatori. Birinchi ostakiga jo'natyapman. Endi o'zim eshitdim, o'zim xursand. Ah, men hayotimda shunaqa chiroyli qo'shiq yaraldi. Endi xursand. Ostakiga yuborsam. Yulduz. Zo'r. Lekin qayta yozamiz. Yanami? Deyapman. Ma qaysi kun vaqt bo'ladi? Qayta yozamiz qo'shiqni. Yoqmadimi sizga? Bundan ortiq qaytadan. Siz bor hayot boshqacha, unda yashash boshqacha. Siz duolar qilsangiz, omad kular boshqacha. Zo'r ashula qilib tashlayman, uni qilaman buni. Yo'q. Biz yaratgan Allohning fazli bilan qilamiz. Keyin shu bilan mashinani chetga to'xtatdim. Endi ilhom kelib qoldi-ku. Telefonni oldim, diktofonni yoqib yozib oldim. Shu bilan keyin bu qo'shiq ustida ishlash boshladim. So'zlar yozish harakat qildik. O'zim buyurtman bilan bir she'r yozdirilgan edi. O'zim so'zlar shunaqa bo'lsin deb, faqat qofiyalarni keltirib berasiz deb Mirzo Karim shoir akamizga yozdirib qo'ygan edim. Keyin u she'r uyda turdi. Ob chiqib, shuni bastalab va yoniga yana ozgina so'zlarni o'zim yozib qo'shib, shunaqa qilib shu qo'shiq ijodimizda bir qanaqadir xudo fayz berib gurkirab qoldi. 4 kundan keyin yozdik, yana to'g'rilab. Endi umuman bu qo'shiq ichiga kirib ketdik. Tayyor bo'lgandan keyin telefon qilib yig'ladim. Yulduz, tabriklayman. Bu seni ancha yil xalqqa tanitadi. Shu bilan bu qo'shiqqa klip oldik. Ishonasizmi? Necha yil bo'ldi bu qo'shiq yaralganiga, birorta yaxshi kunlar xalqimizni umuman bu qo'shiqsiz o'tmaydi. Hattoki kayfiyatini tushirmay, boshqalarni kelib kimdir, nimaga onani aytmadingiz? Biz sizni shu uchun chaqirganmiz. Yaqinlashib qoldi kuz. Ko'ksimda bir havush tuz. Mador bo'lar bitta so'z. Onami Ha, ijodkorlarga Dilshod Ahmadshoh, Munavvara Usmonova, Ozodbek Nazarbekov hammalariga katta rahmat. Undan keyin aynan mana shunday qo'shiqlar albatta ijodimda bo'ldi, lekin yana hozir onalarimiz haqida yangi tarona
yozganmiz. Xudo xohlasa tez kunda xalqimizga havola qilamiz va albatta bu ko'rsatuvni otam bilan onam birga ko'radilar. Otam, ona haqida aytding, ota haqida qachon bo'ladi? Otalar haqida ham xudo xohlasa bir otalarimizga yoqadigan qo'shiq ham tayyorlayapmiz. Yo'q ulardek mehribon tushunarlar odamni. Jonini ayla omon, xasta qilma onamni. O'zim onam olib chiqqanman klipni. Sababi shu gap qo'shiq yolg'on bo'lmadi. Klipi ham yolg'on bo'lmasin. Baxtiyor Nabiyev degan qadrdon ukamiz bor, o'zining sohasining ustasi. Men olib beraman aka deb shu inson yordam berganlar. Juda kam mablag' ketgan u klipga. Harakat qilganmiz o'zimiz, hamma narsaga harakat qilib, o'zimizni mehnatimiz bilan qilganligimiz uchun menga juda ham qadrli. Haligi milliardlab prosmotr bo'ladigan videolardan ham ko'ra menga mana shu video qadrli. O'zimni onam, o'zimni xolam ham chiqqanlar o'tdi klipda. Onam kasalman demang. Bolam kasalman demang. Xola yomonman demang. Ado bo'laman. Klipni ham bilasizmi, o'zimni hayotimdan oldim. Men ko'proq onam bilan ko'chalarda ko'p yurishni yaxshi ko'raman. Endi ba'zida ko'p vaqt ajrata olmasam ham o'zlariga aytaman, lekin ko'plab yuring desam, uyda o'tiraman, chiqmayman deydilar. Lekin mashinamni oldiga o'tkazib, olib yurishni yaxshi ko'ramanki, qayerda bir yaxshi joy ochilgan bo'lsa, yaxshi bir restoranmidi, yaxshi bir magazinmidi, yaxshi bir shirinlikmidi, yaxshi bir taommidi, olib birga ovqatlanib, olib yurishni yaxshi ko'raman. Onajonim, siz mehribonim, onajonim, siz zabonim, Munisa dardoshim, yetim bardoshim, onajonim. Haqiqatdan bir farzandni boshiga musibat tushadi, u qamalib qoladi. O'sha hayotidagi hayotiy narsalarni olib chiqqanman, deyman. O'zimni hayotimda ham bo'lgan, o'zimni ham boshimdan sinovli kunlar kelganda o'sha hammasini mujassam qilib, yig'ib, ssenariyga yozib, birin-ketin tasmaga tushirganmiz. Klipda ham o'ynagan mana aktyorlarimiz, Alloh rahmat qilsin, Rahmatullaka Mirzayev, Etudila o'shanda Abdullo, qatdan topding bu qo'shuvni, qatdan senda bunaqa dard. Aka, endi hammamizga ham onamiz bor. O'tganlarni avvalo Alloh rahmat qilsin, borlarni umrlarini uzoq qilsin. Onaki shunaqa bir mehribon bo'lishar ekan, hattoki o'zlari yeb turgan narsani ham, taomni ham, rizqni ham kerak bo'lsa farzandi uchun, bolasi uchun ayamaydigan ona izorda. O'sha klipini ham mehr bilan olganmiz. Hozir shunaqa 2-3 yildan beri menda shunaqa holatki, har bir daqiqamni ularga, shu Buxoroga bordim, ba'zan aytaman, men bu ishni qilishim kerak, ustozlarimni oldiga borishim kerak, qanaqadir rejalar qilaman, barib otamdan ularga boraman. Masalan, men Samarqand viloyatida bo'lsam, o'sha to'yda tugatib, xizmat, xalq xizmatini tugatib, ertalab tongi 4 sahar bo'lsa ham ota-onamning uylariga yetib boraman. Ba'zan charchadim yoki to'r saharlikda ularni bezovta qilmay, lekin to'r ertalabda ham otam bilan onam ikki mahal ovqat dasturxonni yozib shunaqa kutib olishadi. Hattoki men har borganimni ijtimoiy tarmoqlarda qo'yaman. Bilasizmi, meni ijodim ba'zan meni kuzatuvchilarimga qiziq emas. Shunaqa yozishadiki, ota-onangizning dasturxonini, ota-onangizni ko'rsating, biz uzoqdamiz, ota-onamizni ko'rgandek bo'lamiz, deb shunaqa yozishadi agar otam bilan onamga o'qib bersam. Hattoki shunaqa qilar ekanlarki, mandan oldin akam borib qoladida, akam birga ishlaymiz, boshlayveraymiz desa, yo'q, yulduz kelsin, avval videoga olsin. O'zlari o'rganib qolish shundan, nima deydi, o'zlari ham xursand bo'lishadi. Dasturimiz so'ngida xonandalar onalari bilan bog'liq iqrorlari haqida ochiq aytib o'tishdi. Onamga yaqinda saraton kasalligini qo'shdi-da. Bu hammasi ichlariga dard yuturgani aslida shu. Saraton kasalligi shu narsadan kelib chiqarkandi. Eng yaxshi kasalxonasiga olib bording, xo'jayinim baraka topsinlar. Bizda o'g'il yo'q-ku, lekin o'zim yo xo'jayinim yo men borishim kerak edi. Chetda o'latdi. Ayol kishi qiyin, yurishi, til bilishi kerak boshqa.
oborib, eng yaxshi doktorlarni davolatdilar. Eng yaxshilar qarashdi, vaqtida olib kelsin. Keyin xalqimiz juda ham duo qilishdi uni ammo. Bu yomon narsa ekan mana. Tuzalmas dard yomonda, Xudoga shukr davosi bor ekan. Endi har 2 oy, 3 oyda olib borib, iloji boricha Allohdan kelgan taqdirga ko'nib, qadarimizga ko'nib, ichimizga dardni yutishimiz kerak emas ekan. Bu hammasi borib-borib bitta kasallikni olib kelarkanda, o'shaning uchun qattiq hayajonlanish, siqilish mumkin emas. Ko'p narsalar mumkin emas hozir ularga. Lekin Xudo xolasa, ko'p duosi ijobat. Juda ham ko'pchilik duo qilishdi, shuncha shu darajaga keldik hozir. Yana ham bu kasallikni Xudo xolasa yengib, hali ko'rmagandek bo'lib ketdi. Insonmiz dedim-ku, ba'zida ko'p xafa qilib qo'ygan joylarim bo'ladi. Ko'p uzr so'rayman, lekin onam kechirib yuboradi, bilaman. Shunaqa voqealar bo'lib qoladi. Aytganligini qilmay, beparvolik qilib kelgan miyaga urib qoladiki, yo ona, mana shu yerda o'tdingiz, mana qila oldim, mana qila olmadim. Mana shu keyingi qilib bersam bo'ladi. Men ko'proq o'zimdan xatoni ko'p qidiraman. Men xatoni ko'p qiladigan bo'laman. Ochiqini aytaman-da. Bir narsalarni aytib qolsalar ham, bo'ldi, bo'ldi, qilamiz deyman-da. Keyin nimaga xop bo'ladi demayman-a shu paytda deb qo'yaman. Men bilmadim, insonchilik-da baribir. Inson baribir xato qiladi-ku. Shu fursatdan foydalanib ham endi onamlardan uzr so'rayman, kechirim so'rayman. Yosh o'tgandan keyin ularning tushunchasi bilan bizaniki to'g'ri kelmasligi mumkin. Yoki to'qnash kelib qolishi mumkin. Juda qiyin bu narsa, bilaman. Yaxshi farzand bo'lish juda ham qiyin. Lekin imkon qadar harakat qilishimiz kerak ekanki, xo'p deyishga bor. Xo'p deyishga. Ona haqmi, nohaqmi, bizlarni haqqimiz yo'q ekan ularga aql o'rgatishga. Tush ko'rsam, tushib bir payt tushlarim onamga gapirsam, tavba qildim, Abdullo, men ham shunaqa bir shunga o'xshash tush ko'rdim. Chunki bir bitta hamta narsani o'ylasam, keyin gapirib bersam, Abdullo, menda ham 2 kun oldin mana shu narsa xayolimdan o'tuvdi deydilar. Onam bilan ko'proq biza endi ko'p maslahatlashganimgami, ko'p fikrlashganimgami yoki onam bilan shu bir qildi, ko'proq xarakterlarimiz anu qaysarligimanmi yo onam lekin baribir mehribon onalar, Xudoga shukr. O'zingiz o'ylang, 10 ta farzandni uyli joyli qilib, 10 ta kelin, 40 tadan oshiq nabaralar, 50 taga yaqin, hammasini rayiga qarab, hammasini ko'yniga qarab onamni umrlari uzoq bo'lsin, otam bilan qo'sha qarib yurishsin. Har doim aytadilar, Yulduzjon, Buxoroga bitta konsert qo'ygin, hammamiz borib tomosha qilaylik. Inshaalloh niyatim bor, Buxoroda konsert dasturlari bilan inshaalloh xalqimizni xursand qilish albatta niyatim bor. Shu yerda birinchi qatorda albatta otam, onam, yaqinlarim doim mana shu xalqlar do'stligidagi konsertimni intizorlik bilan kutyaptilar. Faqat shu narsada ko'yidilar. Yulduzjon, qachon konserting bo'ladi? Biz boramiz. Bu syomka jarayonlarini televideniyadan, lekin har bitta chiqishlarimni qoldirmasdan ko'rib, albatta yig'lab olinadi. Opam qo'ng'iroq qiladi. Shu qachon chiqasan, onam bilan otamga aytmagin. Tinchlikmi? Faqat yig'laydilar. Men aytdim, biror joylari og'risa kerak-da, hazillashaman. Iltimos, aytmagin. Bilmasinlar. Qayerdandir ishonasizmi? Har bitta gazeta otam yig'ib qo'yganlar. Hali bir ko'rsataman, albatta. Qaysi gazetada chiqqan? Men hattoki o'zim bilmayman. Shu yerda intervyu beribsan-a, mana shu gazetani olib keldim. Ota-ona har bir farzandni o'sha yutug'idan, hozir mana bolalarim maktabdan bir diplom olib kelsa xursand bo'lamiz-da otasi bilan. Endi ular tasavvur qilyapman. Har bir chiqishlarimni ko'zda yosh bilan kutib olib, o'rtoqlari bilan otam, oyim hammaga bitta-bitta Yulduz chiqadi bugun. Do'stim, ko'ring, Yulduz chiqadi bugun deb otam ham, onam ham imkon qadar yaqinlarimizga aytib chiqadilar.